payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom bir kuni ko'chadan o'tib ketyapsalar bir odam qo'yni qulog'idan tortib ketayotgan ekan qulog'idan tortib ketayotgan ekan shunda rasul akam alayhialotu vassalom uni qulog'ini qo'yib yubor bo'ynidan usha degan eken ekanlar ko'ryapsizmi qulog'idan tortib yurib haligi hayvonni qiynab uni yetalash ham mumkin emas ekan rasul akam alayhissalom qaytargan eken ekanlar eken so'yayotganda ham shunga o'xshash e, haligi hayvonga ozor beradigan harakatlarni qilib bo'lmaydi rasul ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bir kuni bir odamni ko'rib qoldilar bir odamni oldidan o'tayotsalar u odam qo'yni tepasida turib olib pichoq chahlayotgan ekan rasul akam alayhialotu vassalom aytdilarki sen nima uni ikki marta o'ldirmoqchimisan ko'rsatmasdan chaqlasang bo'lmasmidi degan ekanlar ya'ni chaqlaguncha o'zi yani charxlaguncha o'zitig'idan qo'rqib bir o'ladi keyin yana o'ldirasan a shuning uchun rasulul akam alayhissalom qaytargan ekanlarki yo'q chaqlayotganini bilmasin ekan hayvon imom ahmad muoviy ibn qurradan u otasidan rivoyat qiladi bir kishi nabiy alayhissalotu vassalomga ey ollohning rasuli men o'zim qo'y so'yamanu ja rahmim keladida degan ekan qarang qo'yni so'yamanu rahmim keladi unga deganda nabiy alayhissalotu vassalom agar qo'yga rahming kelayotgan bo'lsa aollohni ham senga rahmati bo'lsin degan ekanlar ibn umar roziyallohu anhu yahyo ibn saidning huzuriga kirsa bolalardan biri tovuqni bog'lab qo'yib tosh otayotgan ekan shunda ibn umar roziyallohu anhu uni yechibdilarda qo'yib yuboribdilar bolani olib kelib aytibdilarki o'g'lingizga mana bu qushni qiynab o'ldirishda öldürüşte, o'ldirishdan qaytaringlar farzandlaringlarni qushlarni bunaqa qiynashdan qaytaringlar men nabiy alayhilvassalomdan eshitganman hayvon yoki boshqa jonivorni qiynab o'ldirishdan qaytarar edilar ديجاني كلا ابن عمر رضي الله عنه